Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugun 11-iyul 2026-yil. Bugungi dasturimda yosh ekilgan uzumdan 1 yildan so'ng yoki 2 yildan so'nggi natijalarni qanday qilib tez vaqt ichida hosil olish sirlarini o'z tajribamdan kelib chiqqan holda sizlar bilan bo'lishaman. Kanalga like va podpiska bosishni unutmang. Boshladik. Demak, bundan 2 yil avval xuddi mana shu yerda avatarlarimizni mana shu qatorga 5 tasini ekkan edik. Shulardan 2 tasini boshqa yerga ko'chirganman. Hozirgi kungi holatini bir ko'ring mana. Avatar uzumimizni 2 yillik avatar. 24-yilda ekilgan. Mana bugungi kungi holatini ko'ryapsiz. Mana 2 ta shox chiqarganmiz. Mana hosili. 2-yiliga hosili. O'tgan yili nishona hosil bergan. Mana bu yilga tajriba tarzida ko'proq hosil qoldirdik. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Qushlar cho'qib ketmasligi uchun ularni mana bunday qizil qopchalar bilan bog'lab o'rab qo'yganmiz. Mana 10 tadan oshiq bosh qoldirilgan bitta tarafiga. Nariyoq tarafida ham, narigi shoxiga ham boshlar qo'ygandik. Uni qushlar cho'qib tashlagan sababi ba'zilaridan voz kechishga to'g'ri keldi va ularni qirqib tashladik. Hozir sizlarga mana shunday yaxshi natijaga qisqa fursat ichida qanday qilib yetishganimizni, barcha sir asrorlarini o'zimizni tajribamizdan kelib chiqqan holda aytib beraman. Demak, barchasi avvalambor ekishdan boshlanadi. Uzumlarimizni ekayotganimizda chuqurini 50 ga 50 va chuqurligini 60 va 70 sm gacha chuqur qazib, ichidagi bor tuproqni chiqarib tashlagan holda tomorqamizdan unumdor tuproqni olib kelib, o'sha tuproqqa 1 ga 1 nisbatda yer ostida 5 yil chirigan go'ngni olib, o'sha aralashmaga yana 1 kilo to'rf va bir kichkina idishda tandirdan chiqqan kulni aralashtirib olib, shu niholchamizni, uzum ko'chatni ekkanmiz va uni fitosparinli rastvor bilan sug'organmiz. Fitosparinni bitta pachkasini 1 litr suvga eritib, keyin o'sha eritmani 30 grammini 10 litr suvga aralashtirib, shu bilan sug'oramiz. Uzumlarimiz ekildi va 10 kunga soyalatildi. 10 kundan so'ng ustidagi barcha soya qilingan materiallar olib tashlandi va shundan so'ng sug'orishni boshladik. Sug'orayotganimizda, har bir sug'orayotganimizda o'g'itlardan foydalandik. Galma-gal qilib birinchi safar go'ng sharbatdan foydalangan bo'lsam, go'ng sharbatni tayyorlashni o'zimni kanalimda videosini chiqarganman, uni ko'rishingiz mumkin. Birinchi safar go'ng sharbat bilan sug'ordik. Undan keyin esa NPK 10-52-10 yoki 13-40-13 formuladagi NPK dan foydalangan holda 20-25 grammni 10 litrga aralashtirib, shu bilan sug'ordik. Bir hafta oralig'da birinchi, demak, go'ng sharbat, undan keyingi haftada NPK dan foydalandik. Keyin yana go'ng sharbat, undan keyin yana NPK. Shunday qilib iyun oylarigacha sug'ordik. Iyun oylarini boshlarida go'ng sharbat bilan sug'orishni to'xtatdim. Undan so'ng ekraningizda ko'rib turgan kaliy gumat bilan sug'orishni boshladim. Kaliy gumatni 25 ml-ni 10 litr suvga aralashtirib, shu bilan sug'orishni boshladim. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Ba'zi bir yurtdoshlarimiz ozgina shoshib qo'yib, sug'orishda biroz ko'p suv quyib yuborishlari natijasida uzumlar mana bu rasmlardagidek holatga kelib qoladi. Bilingki, siz uzumingizga haddan tashqari ko'p suv quyib yuborgansiz. Shuning uchun sug'orayotganingizda albatta balansni ushlang. Ya'ni ko'p sug'orib yubormang. Tuproqni siqimingizda ushlab ko'rib, agar bir-biriga yopishib turgan bo'lsa, demak yetarlicha nam bor tuproqda. Uni sug'orishga hojat yo'q. Bizda tuprog'imiz sariq tuproq, suv tez singib ketadi yer ostiga. Shuning uchun har hafta
sug'orishga to'g'ri kelgan. Shunday qilib iyun oyidan boshlab biz kaliy gumat bilan sug'orishni boshladik. Bargidan ozuqa masalasiga keladigan bo'lsak, o'sha ekilgandan so'ng biz NPK 20-20-20 ni barg orqali purkab har 10 kunda bir sepib turganmiz. Iyun oyigacha. Undan so'ng esa NPK ni kaliysi ko'proq formulasiga o'tdik. Iyul oyidan boshlab NPK ni 3, 11, 38 formulasi bilan to sentyabrning boshigacha sug'ordik. Sentyabrning boshlariga kelib mana shu uzumlarimiz o'sha qalamchadagi holatidan bo'yi 3 metrlargacha yetib qolgan edi. Shunaqangi tezlik bilan o'sdi va keyingi qiladigan ishimiz o'sgan uzumimizni tanasini pishirib olish. Bunda biz monokaliy fosfatdan 30 gram, 40 gram, 50 gram qilib 3 marta oralig'i har 5 kunda bir sepib turdik barg orqali va shunday qilib u yaxshi effekt berdi va uzumimizni tanasi shunday pishib qishga tayyor bo'ldi. Qishda tabiiyki biz Toshkent viloyati hududida uzumlarimizni yer ostiga ko'mamiz. Yer ostiga ko'mdik va kelasi yiliga xuddi shunday qilib yana uzumimizni maksimal darajada o'g'itlar bilan boqib, erta bahordan fotosintez yaxshi bo'lish uchun barg apparatlari kerak bo'ladi. Shuning uchun biz azotli o'g'itlardan foydalandik. NPK 30-10-10 bilan barg orqali purkadik plantafoldan. Va nishona hosiliga har bitta mana shunday tupimizga 2-3 tadan hosil qoldirib, hosilni esa o'zimning kanalimdagi videolarda ko'rishingiz mumkin. Shu zaylda mana shunday yaxshi natijalarga erishdik. O'tgan yili hosilni yig'ib olganimizdan keyin shoxini, ko'zlarini ko'proq qilib qoldirib 8-10 tadan ko'z qoldirib obreska qildik qishga. Qishlagandan so'ng mana bu yil mana ko'rib turganingizdek mana ancha-muncha boshlab qo'yib berdik hosilga. Natijasi yomon emas. Mana 2 yilda shunday yaxshi natijaga erishdik. Bir narsani inobatga olish kerak. Avatar uzumi juda ham o'sish tempi kuchlik, tez o'sadi. Shuni hisobiga ham mana shunday yaxshi natijaga erishishga muvaffaq bo'ldik. Boshqa bir uzumlarda bunaqangi natijaga erishish biroz qiyin bo'lishi mumkin. Lekin bizda bundan tashqari Alvika uzumi ham Avatar bilan birga bir kunda ekilgan, ya'ni 12 aprel 2024-yil. Hozir uni holatini ham sizga ko'rsataman. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu Alvikamizni 24-yil 12 aprelda shu avatarlarimiz bilan bir kunda ekkanmiz. Mana buni ham qalinligi juda zo'r, juda qalin. Go'yoki 5-6 yillik tanaga o'xshaydi. Atigi 2 yil bo'lgan uzum ekilganiga 2 yildan oshdi mana. 2,5 yil bo'lib qoldi pashti. Alvika mana donlarini ko'ring. Juda yirik donlik uzum. Hali bu pishgani yo'q. Mana rang kirgan, lekin hali to'liq pishgani yo'q. Yirik donli Alvika. Hali bunga ham alohida video olib kanalimga joylayman. Serhosil juda ham mazali uzum. Shu bugun sizlar bilan ulashmoqchi bo'lgan o'zimning tajribam mana shu edi. Shunday priyomlar orqali mana shunday yaxshi natijalarga erishdik. Balki sizlarda yer tarkibi boshqacha bo'lishi mumkin. Ob-havo iqlimi boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun har yerda har xil o'zini tutishi mumkin uzum. Xuddi shunday usulda uzumingizga parvarish qiling deb albatta ayta olmayman. Hududdan kelib chiqqan holda uzumga yondashish kerak. Biz o'zimizni tajribamiz bilan hozir sizlar bilan ulashdik.
Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.